Bu piyozli taomdan keyin Germaniyada piyozli ham gapirib yormasa bo'ldi. O'zingdan kattaga salom bermaysanmi, betarbiya? Piyoz aka, siz ham Germaniyaga kelib kuchayib ketdingiz. Qarab tursam piyoz aka hali beri menga gap bermas ekanlar. Piyozdan kompot qilib yormoqchi bo'ldimmi, ammo aylandi piyozdan dolma qilishga kirishib ketdi. 5 ta piyozimizni tozalab, tuzli suvimizga solib, 5-10 minut qaynatib olamiz. Ana endi 2 ta svejiy piyozni olib, Piyoz aka. xullas 2 ta piyoz ekani mayda qilib to'g'rab olamiz. 200 gram guruch, 500 gram qiyma, ziravorlar, tomatniy pastasi, olivkovoy maslani solib, aralashtirib qiymamizni tayyorlab olamiz. Saunadan chiqqan piyozlarimizni idishlarimizga olib olamiz va piyozlarimizni muzli suvda chayib olib, har bitta piyoz qavatlarimizni ochib, ichiga bir qoshiqdan qiymamizdan solib olamiz va rulet shaklida o'rab, piyoz akadan mir piyoz yasab olamiz. Har bitta piyoz qavatlarini xuddi shu ko'rinishda o'rab olib, idishimizga joylashtirib chiqamiz. Piyoz qavatlardan ortib qolgan kichkina piyoz bo'laklarimizni mayda kubik shaklida to'g'rab, ziravorlar, bir qoshiq tomatniy pastasi, tuz solib, suv bilan ozgina qilib tomatniy sok tayyorlab olamiz. Piyozli dolmalarimizning ustidan sousimizni quyib olamiz, sariylarimizni taxlab chiqib, 200 gradusga 25 minutga jo'natamiz. Qalaysan endi mir piyoz, balki o'zing nimalar bo'layotganini aytib berarsan. Men piyozni yaxshi ko'raman, domla.